Ne? Rahatam keçkiriyat ki. İttege hayır. Bugün arabayı itirak kireyle yüge. Bu oldu. Ben seninle ki oşap kireme. Ha sen bizi ki oşap kireme. Nege? Her yeri oşap kiresen üstündeki iki de göçünü yapmayasın. Minçe minçe onluk oladı. Ya. Seninle düğünde göç yok mu? Göç yok mu? Biz iki yıllar beri aşkımaya koyacağımız. Nege? Ay aşk sen koşullardan aşk çıkardı. Biz iki kopya diye değil mi? En çok bu koşunikini bunge. Bu koşunikini unge tökü tökü biri var yaptı. Hemen koşunun aslında bir tekatta doğa tökse bir tek sopul yaptı. O koş, kora koş, sarı koş bu kola yaptı. Zor ya. Ege ettiler türde görüşemez. Aynı çöntengi pulsa var ki. Öğüt gelse bana hayıttan salafanda pul yıkıp yürgen de seni onun gibi pul yürgen ben. Kara zor fikir bu orada. Ha? Benim iki salafan alır. Birinci kotarın, ikinci kotarın. Bir de aylan varsa kale bulak yine. Kale sen. Havaz yüge şaşırı yapın. Ertteki ettiler saat 10'larda kostop geliyordu. Kurbanlık kıl yapın. Kuşkar soyamız. O şimdi nürdün, mugrudunlar da alıp öt gelsin. Ha, bol, bol. Koydu ayağı da üşaş duruşu yararsanlar. Şu kuşada bol olsanları görürüz bir. Tiri işir işirsen. Kana bularken. Yaklaşam. Ömeni karar. Ertteki hayır. Bronca oda oş boş yemeğiyle maza kılıp. Ondan göre basenge boramız. Maza kılıp. Çömülemiz. Oldu mu? Yok yok. Zor boramız. Min koruzu. Seyler sana doğrusu da benim oğlu yıkılıp toplanıp borup geliş olur. Şimdi ertteki hayat bizimki katta yaşı gibi doğru çünüş. Azra loğurmasın. Yok. Kanın doğrusu rula kola amma toka keladı. Bola çaka buladı. Ulayca karas kereydi. Doğru çünüş ki. Zura min koruzu. Telefonumuz ringle kaldı. Üyde giler. Üyde giler. Yaklaşamız. Bop. Yaşı etkisi şu an. Bop da. Alo. Aleyküm selam. Ha Nargis. Özünle. Hayatla bilen. Aha, ertaga abidlarda ko'rishamiz. Bu oqshomga o'ynagani ketamiz. Ha, seni deb bolalar chopdim. Bo'ldi. Chotkalar kelasiz. 50 dollar olgina. Qara Nargiz, ertaga talab 5 ta o'qlar ekan. Ashing 3:30 to'rlarda telefon qilib uyg'otib qo'ygin. Uxlab qolishim mumkin. Xo'pmi? Assalomu alaykum, qadrdonlar. 5 Arxon tumanidan men xotin. G'ayrat. O'zingmi? Sharqonlar, nima qilyapsan? Birovingni nima? Sharqonliklar bilan xaslashib yurmagan. O'ta seriy yozdim. Bitta gapli odamlar sharqonliklar bo'ladi. Sharqonda xonlar yashaydi. Ilm mas Steve Jobslar bor-ku. Ularning ajdodlari ham sharqondan tarqalgan. Sen yekkan qatiqlar ham, smetalalar ham sharqondan chiqadi. Oyog'ingdagi payardalar ham sharqondan chiqadi. Urushadigan, solishadigan qattiqlar ham sharqondan chiqadi-ku. Sharqonliklar futbol sevib o'ynaydi. Sevib ko'rasiz, shuncha forma kiyib olganman. Tushunasanmi? Keyin zo'r-zo'r o'tkazib pitalar ham sharqondan chiqadi. Uka, reklama nech bo'ldi? Agar reklamani 500 dollar bo'ladi desa, kartaga qarab qo'y, 1000 dollar tushyapti deganlar ham sharqonliklar bo'ladi-ku. Sharqonliklarda lug'atida qimmat ekan, arzonroq qilib bering degan so'zlar yo'q ular. Bitta gapiradi mart, tars. Keyin ikkita og'ayni bekar qolsa, boshqa nima qilamiz endi desa, biznes ko'raveraylik deganlar ham sharqonliklar bo'ladi. Chetelda qimmat idemarkalarda katta pulga olib, sizlar sizga GNM'da jentra olib oladiganlar ham sharqonliklar bo'ladi. Yo'q-a? Ko'raverma, akin o'xshasan, biroz nima kulyapsan? Eng sifatli, hamma turdagi telefonlar ham sharqondan chiqadi-ku. Yo'q-a? Qayerda olsa bo'ladi telefon? Bilmaysanmi? Yo'q. Sharqonda Istirohat bog'i ro'parasida Mega Mobile degan telefon do'koni bor-ku. Borganmisan? Yo'q, bormaganmisan? Ketdik. O'sha men senga aytgan Sharqondagi Istirohat bog'ining ro'parasidagi Mega Mobile do'koni mansub bo'ladi. Liboy telefon bor ekan. Pasporting bor, pasport olganmisan? Bor, bor, bor. Bitta pasportga. Shunday Liboy telefonni shunday muddatli to'lovga olaverasan. Sharqonda bo'zda uchotida bo'lsang bo'ldi, tamam. Ishlayveramiz. Mahalla komitetdan spravka, ish haqi degan narsalar kerak emasmi? Qaydasan hozir? Sharqonda? Sharqonda unaqa narsalar kerak emas. Boshqalarda unaqa narsalar ketadi, tushunasanmi? Shunday berasan bo'ldi. Hamma narsa bor, okay? Bemalol Liboyni tanlayverasan. Sharqonliklar bormi? Kelaverasizlar. Mega Mobile'da sizlarni kutamiz. Bosaverasizlar. Telegramdagi holatlar 2. Belgi tuzaymisan? Ano qizlarga jo'natadigan stikerlaringdan menga ham tashavvur. Ano gruppadagi prinsessa bilan tanishib bo'ladim. Bir tashab qo'yay. Gruppa yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Gruppaga odam qo'shganga 50 ming paynet naq. Yo bo'lmasa adminlikni beraman. Yo'q, g'ayrat. Rostdan berasan bu? Yo'q, prosta gap. Shuna desang odamlar qo'shaveradi. Sinfdoshlar, gruppamizga begona odam qo'shilib qolganmi? Ano Andijanskiy volk kim? Menga aytib o'ringlar bilganlar. Ano sinfdoshimiz kalta Xurshidda u. U yaqinda ham mana burni oqib hammadan kalta yeb yuruvdi. Sirasi Rossiyaga ketib Andijanskiy volk bo'lib oldi o'zicha. Eshi, tezroq natarishga bor. Ishlar hal qil tez dedi. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir bir minutda, yaqin qadrdon og'ishdan SMS jo'natibdi. Shunday, javob berib olay. Bilodimi o'zi? Bo'lmasan, tuzaymisan? 100 dollar bu zarar lopol deb turgan hozir. Vay! Jinni etro so'ramaysanmi, o'rtoq? Doim shuna qilasan hali. Tugaganda mendan pul chiqib ketganda kelasan. Hali tog'am o'g'li telefon qilib kantraga pul kerak deydi. Shunga berib yuboraman, o'rtoq. Bo'lsa senda pulni ayamaganman, bilasan-ku. Bo'lsa qo'lib yutishiga telefon qilaman, ajoyibdimi? Chachib yuboraman senga pullarimni. Senga ana pullarim. Odam podam emas ekansan sen. Borib talpada qolib ketdim. Telefon qilyapman, qilyapman, olmaysan. Menchi probkada qolib ketdim, ilojim bo'lmadi. Shunaqa seni oldinga yetib bormoqchi bo'ldim. Ana ular shunaqa urmoqchi bo'ldim. Qara, shunchalik seni yaxshi ko'rganimdan, qadrdon bo'lganimdan
odamlar kaltaydı, senga uryapti, og'rig'i menda bo'layapti, tushunasanmi? Men unaqa birovlarni kaltaydan qo'rqmayman, brek kemish menga onasi deb bo'lgan, o'rtoq. Sen uchun hamma narsaga tayyorman. Dunyoni u burchagidan bo'lsa ham yetib kelaman har doim. Ishonmasang, keyin zaman yana bir marta talbaga tushib ko'r. Mayda talbaga boraman degan. Sendan oldin borib hammasi urib taylab qo'yaman, deb chetib qaytarasan, o'rtoq. Hurmating bo'yimdan baland. Xullas, sen borib kelamiz kegan. Ha, g'ayrat esingda bormi ertaga hashar? Yurtda hashar qilyapsanmi? Ha. Vay, atay qilishasanmi senlar? G'ayrat hasharga kelmasin deb atay meni ish kuniga to'rlashasanmi? Ertaga mahalladagi tijorat chopalarni Qo'qonga tadarga boraman, o'rta. Men atay bilganda sen hasharga aytib qo'ysang kerak deb videolarga robotchi kiyimlarni taylatgiz qo'yibman. Boshqa kunga qilsang bo'lmaydimi, o'rta? Nima uraq qilishorasan, ha? Yo'q, meni yomon ko'rishasan shunchalik. Rasa bor qilib kelyapti hasharinga. Lekin ertaga ishim bor-da, o'rta, uraq qilishmagin. Mashtaqa bolalarni bo'g'ib o'ldirib qo'y senda. 24. Bu qarmadan mening shashlab beraman bo'pti. Ha, senga shashlab beraman. Bo'pti, cho'ldimman. E, ukaxon, bormisiz? Nima gap? Bormisiz? Ey, g'ayrat. Ha, siz ketdingiz. Cho'milgani bormaylikmi? Nima qilasan cho'milib? E, sen men bilan cho'milgani bor, endi mazza qilasan, uy yana cho'milinglar sen bilan deyorasan. Nimaga? E, meni deganlarni ko'rsa mana. Masini tezroq qatirib qo'ymasak ketib ketadi. Ey, atirga tushib ketdi, ovoz tezroq bosib ketib qoladi, bo'l. Voy, g'ayrat, qara, rasa chiroyli yurak chop qoldi. Ey, iblos, bebora satilgan yomon jonim ketadi. Seni bugun davolamasak bo'lmaydi. Hozir Sharqonga boramiz. Bunday qil. Ya qo'lingni deyapman. Sakiraymiz, ketdim. Mana, biz senga aytgan mana shu zo'r jon anisi bo'ladi. Mana to'g'rimizda mana Sharqondagi pasharlik bor. Yo'rich kerak kiramiz, ketdik. Ey, hormay, bu lasgala dolo ochdan 24 seriyadan beri beparosat bo'lib qo'ygan. Masini davosini topinglar, bormisizlar davosi? Pulis box. Yurak faoliyatini yaxshilaydi, yurak urishini tezlashtiradi. Ey, o'ldirib qo'yadi, nima bo'lsa sen? Men beparosatlikka qarshi dori deyapman senga. Aka, siz modordan iching. Yo'q, menga emas, beparosatga bo'g'inga. Aka, siz ichib ko'ring. Vau! Ey, aka dori? Ey, zo'r narsa ekan bu, aka. Miya zo'rib ketdi, uy, bu asablar to'rlanib ketdi, aka. Qana dori bu? Bu aka, relax box. Asablarni tinchlantiradi, ichki xotirjamlikni bildiradi. Ichki xotirjamlik. Vau, zo'r. Bo'ldi aka. Mana shu oshamga beparosatlikka qarshi dori bo'lsa bering. IQ box. Miya faoliyatini yaxshilaydi, beparosatlikni davolaydi, aqlni chatlaydi. Bo'ldi. Do'stim, mana shu dorini ichib ko'rgin. Jinib qo'yamiz-a, doming ketyapmiz seni. Senga foydasi bor. Film bo'lsang-mi? Qale. Inson o'zini juda ham tetik his qiladi. Obe, aka, rahmat sizga. Foydasi bo'ldi bir pasta. Adam, halit bo'ldi. Yo'qol, iflos. Hozir men seni o'ldirib qo'yaman. Ko'zimga ko'rinma. Sizlar ham mana shunaqa beparosat tanishingiz bormi? Bo'lsa, Sharqonga jo'natinglar. Bo'lmasa, mana shu nomerlarga telefon qilinglar. O'zimiz dastlabki qilib beramiz. IQ box beparosatlikni davolaydi, aqlni chaqlaydi, miya faoliyatini yaxshilaydi. Bosavrasizlar. Futbol sharhlovchilari Yevropada. It's Carvajal's cross. Rodrigo! Extraordinary! They pray for miracles. Arablarda. Goal at the Jesta. Al Hasba Khatir haya. Haya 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 haya. Ya habib el balayin. Ya habib el balayin. Messi, Messi, Messi. O'zimizda. Ha, o'yinimiz davom etmoqda. 28-daqiqa. Ha. Kuy choy ichelik. Jaloliddin Masharipov asosiy tarkibda tushgan. Aynan top unda, bu topni tepdi. Voy Jaloliddin darvozabonni tashqariga chiqarib yubordi. Bizda Telegramda ham kanalimiz bor. 523 ming obunachiga ega va har qanday fake akkauntlarga aldanib qolmaysiz degan umiddamiz. Omma choy yaxshi o'tdi. Ey, nima qildi? Shot o'zgarib qoldi-yu. Gol o'rtoqlar, hisob ochildi. Biroz translyatsiyada xatolik ketmoqda, shuning hisobiga kechiktirilgan gol. Ikkinchi gol! Gol! Ey, takroriy lavha beryapti. Ha, albatta. Shep, shep, shep. Top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Shu fursatdan foydalanib, Eldor Shomurodov haqida gapirmoqchiman.